Президентимиздин 2021-жыл 8-июлда кабыл кылынган республикада мавжуд жайлоолордон унумдуу пайдаланыш, ипак ва жунну кайта иштешни коллап-кубатлаш боюнча кошумча чара-тадбирлер туурасындагы карарында кавракчилик сахасыны ривожлантириш ва уну саноат даражасыга алып чыгыш барасында мухим вазифаларды белгилеп берди. Улардын ижросун таминлаш максатыда Сурхондарё вилоятында махалли ва хорижий инвесторлор хамда саха мутахассислари иштирокида мулоқот өткөзүлдү. Унда кавракчи плантацияларын жаратыш ва экспорт салохиятын ашырыш барасындагы истиқболлари лоихалар юзасыдан фикер мулохаза алмашылды. O'zbekiston Respublikasi ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi raisi tashabbusi bilan Termiz shahrida tashkil etilgan tadbirda kavrakchilikni rivojlantirish yuzasidan soha mutaxassislari hamda investorlarning fikr mulohazalari tinglandi. Kavrak mahsulotini eksport qilish borasida xorijiy va mahalliy tadbirkorlar uchrayotgan ayrim muammolar muhokama qilindi va ularning yechimi yuzasidan aniq takliflar o'rtaga tashlandi. Mutaxassislarning bergan ma'lumotlariga ko'ra, 1 gektar maydonda 30 ming tub kavrak yetishtirish mumkin. Har bir ko'chatdan o'rtacha 50 gramdan hosil olinsa, gektaridan 1500 kg hosil olish imkoniyati mavjud. 1 kg kavrak xom ashyosi 120 AQSh dollari miqdorida eksportga yo'naltirilsa, 1 gektar kavrak zordan 180 ming dollar miqdorida daromad olish mumkin. Kavrakchilik sohasi bu juda serdaromad soha. Muhtaram prezidentimiz bu sohadagi kamchiliklarni bilganlari uchun ham qo'mitaning oldiga mana shu soha bilan ham shug'ullanish vazifasini qo'ydilar. Hamma tadbirkorlarning taklifini olib sohadagi muammolarni o'rganib, ularni yechimi bo'yicha quyiga tushib, kavrakni qo'li bilan ushlab ko'rib, undan xomashyo olib eksport qilayotgan o'sha eng quyi darajadagi mutaxassislarning ham fikrlarini o'rganib, ular tomonidan shu ishlab chiqilgan biznes plan asosida 2021-22 dan boshlab kavrakchilik klasterlari tashkil etib, kavrakka mos yaylovlarni bo'lib beramiz. Har bir klasterda 1000 ta fuqaroga 1 gektardan biz madaniy kavrakzor qilish uchun yer ajratamiz. Tadbir davomida klasterlar yordamida sohani rivojlantirish masalasi dolzarb vazifa sifatida o'rtaga tashlandi. Kelgusida yurtimizda kavrak yetishtirishga ixtisoslashgan 7 ta klaster tashkil etish va ularning har biriga dastlab 1000 gektardan yer maydoni ajratish hamda 7 yil davomida madaniy kavrakzorlarni kengaytirish orqali 49 ming gektarli plantatsiyalarni yaratish rejalashtirilgan. Bugungi kunda kim korxona qurmoqchi, qanday takliflari bor, qancha investitsiya kiritadi, kim klaster bo'lmoqchi, kim kooperatsiya a'zosi bo'lmoqchi, hamma o'zini kuchi yetgan masala bo'yicha bizga takliflar berilyapti. Takliflarni muhokama qilib, sanoat korxonasini quradigan investorni ajratib olamiz takliflariga qarab va ularni ichidan takliflariga qarab biz 7 ta klasterni tanlab olamiz. 7 ta klasterlarning yordami bilan biz 7 ming ta kooperatsiya a'zosini tanlab olamiz. Biz bepul beramiz klasterga yerdi. Klaster ham kooperatsiya a'zolariga mana bu 1 gektardan oladigan odamlarga bepul yerdi taqsimlab beradi. Klaster o'zi kooperatsiya a'zolaridan bittasi hisoblanadi va umumiy nazorat qiladi. Tadbir qatnashchilari shuningdek Boyson tumanidagi kavrak plantatsiyalarida ham bo'lib, bu yerda yetishtirilayotgan kavrak ko'chatlari holati bilan yaqindan tanishdilar. Soha rivojiga bel bog'lagan tadbirkorlar bilan uchrashuv tashkil etilib, ularning takliflari tinglandi. Muloqotlar davomida kavrakchilikni rivojlantirish borasida davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyat va imtiyozlar xususida ma'lumotlar berildi va tadbirkorlarni qiynayotgan ayrim muammolarga yechim izlandi. Bu sohada faoliyat olib borayotganimizga menga misol uchun bir 10 yil bo'ldi. Lekin 20 yildan beri buni nimaligini bilaman men. Kavrakni shirasimolasi bilan shug'ullanib kelganlarda, pul topib, tadbirkor bo'lib ketganligini guvohimiz. Bu narsani bilamiz. O'zimizni yana qo'shimcha takliflarimizni beryapmiz. Shu sohani bir rivojlantirishga bir hissa qo'shsak, bizda ham bir boshimiz osmonga yetardi. 1 gektardan xalqqa ajratib bersangiz, unga bir imtiyozli kredit bersangiz, mehr bilan qaraydi. Bu aslida yomg'ir bilan bo'ladigan narsa-da bu. Hisob-kitoblarga ko'ra, tashkil etilgan 1 gektar kavrak zorda 1 nafardan doimiy va 5 nafardan mavsumiy ishchi o'rinlari yaratiladi. Bu esa 7 ming gektar yerda 42 ming nafar fuqaroning bandligi ta'minlanadi deganidir. Agarda bu ko'rsatkich 49 ming gektarga yetkazilsa, 250 ming nafar fuqaro ishli bo'ladi.